Yorqin nurli chiroqlar bezatilgan archa, sevimli bayramning asosiy qahramonlari, qorbobo va qorqiz, shuningdek yangi yil sovg'alari. Bolalar qishning asosiy bayramini ana shunday eslashadi. Prezident archasiga sos bolalar mahallasida yashovchilar vasiylik va homiylikka olingan bolalar xizmat vazifasini bajarish chog'ida vafot etgan huquq-tartibot idoralari xodimlarining farzandlari hamda nogironligi bo'lgan 200 dan ortiq o'g'il-qizlar taklif etildi. Akıllı bolajonlarım. Viloyat hokimi bayram tadbiri ishtirokchilarini tabriklab, sektorlar, davlat va jamoat tashkilotlari rahbarlari bilan birgalikda prezident sovg'alarini bolalarga topshirdi. Aziz bolajonlar, bugun yaxshi niyat bilan mana Samarqand shahrida prezident archasi tadbirini juda katta ko'tarinki kayfiyat bilan siz aziz bolajonlar bilan birga nishonlanmoqdamiz. Fursatdan foydalanib sizlarni ana shu yangi yil bilan tabriklayman. Eng katta niyatimiz ertaga ulg'ayib, katta o'g'il qiz bo'lib vatanga xizmat qiladigan mana shu ajoyib elning farzandlari bo'lib yetishingizga tilakdoshman. Bayramda bolalarning kulgisi, samimiy his-tuyg'ular, ko'zlaridagi quvonchni his qilish mumkin bo'ldi. Ayniqsa ularning sahnada chiqish qilayotgan san'atkorlar bilan birga o'ynab kulib, bayramning yorqin lahzalaridan bahramand bo'lishdi. День, потому что нам подняли настроение там, подарили подарки. Корбабо келди, ашулялар, көп нәрсе күп булды. Подаркалар, шоколад, һәмме нәрсәләр. Жуда яхшы. Настроение хорошее. Всех поздравляю с наступающим Новым годом. Желаю всем счастья, здоровья, успехов в жизни, чтобы никто не болел. Мне сегодня дали президентский подарок. Там находятся шахматы и три книги, а также новый рюкзак, в котором находится очень много шоколада и всяких вкусностей. Байрам театрлаштырылган ва ижодий жамоаларнинг чиқишлари билан давом этди. Унда Қорбобо, Қорқиз ва турли эртак қаҳрамонлари болажонларга унутилмас туйғулар, кўтаринги кайфият улашди. Яна бизни sihrli ertaklarının yovuz kahramanlarını istan çıkarıştı. Mana şu malike ve şahzadelerden